bitadi. Yo'llarda harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash, turli ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish uchun barcha chora-tadbirlar ko'rilmoqda, ammo yo'l kutilmagan yaxshi va yomon tasodiflarga to'la. Hozirgi lavhamizda Andijon viloyatida sodir bo'lgan mudhish yo'l transport hodisasining kelib chiqish sabablari va tafsilotlari haqida so'z yuritiladi. Andijon shahri Shaytepadagi poyezd yo'li ko'prigiga kanal bo'yi tumanda qor yomg'irda juda apasni bo'lib qoladi. Kobalt avtomashinasi 5 nafar yo'lovchi bilan pastlikka dumalab tushib ketdi. Ijtimoiy tarmoqlarda aks etgan mazkur holat ob-havoning o'zgarishi natijasida yuz bergan. Yo'l tuman va torligi sabab mashina yo'ldan chiqib pastga dumalab ketgan. Rasmiy manbalarning izoh berishicha avtomashinada hech qanday yo'lovchi bo'lmagan. Men mash Qo'rg'on tepadan mash tanishim uyiga kelyotdim bu yerga. Maydon qayrilganimda o'ta qalin tuman bor ekan. Shu yo'lni ko'rmay qolib, shu yon boshqa chekilar boshqaruvda yo'qotib, mashina zakanga tushib ketdi. Mashinamda hech kim yo'q edi, bitta o'zim edim, mana soppa-sovonman. Qo'rg'on tepa tumanida yashovchi yo'lchi Qulov Bahodirjon boshqaruvidagi oq rangli Cobalt 60Z881 esa davlat raqam belgili avtomashinani boshqarish davomida ariq chetrog'iga tuman qalinligi sababli ariq chetrog'ida boshqarib ketayotib boshqaruvni yo'qotib ariqqa sidirilib ketgan. Haydovchi hech qanday tan jarohati yetmagan. Haydovchi avtomashina salonida bir o'zi bo'lgan. Hozirda ahvoli yaxshi. Ushbu holat 2022-yil 19-dekabr kuni soat 20:00 Andijon shahar Obod mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan Andijon halqa yo'li avtomobil yo'lida sodir bo'lgan. Taxminan 4,5 metr chuqurlikka suv bo'lmagan zakan ariqqa tushib ketgan haydovchi jarohat olmagan. Avtomashina texnik shikastlangan. Haydovchiga amaliy yordam ko'rsatilib, avtomobil pastlikdan chiqarilgan. Mutaxassislar haydovchilardan yo'llarda ehtiyotkor bo'lib, tumanli ob-havo sharoitida oraliq masofani saqlab, tezlikni me'yoridan oshirmasdan harakat atlanishlarini so'rab qolmoqda. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.